Biri aytishimiz kerak, bir zamon qahramonlari desak noto'g'ri bo'lmaydi. Ba'zi bir uskunalarning detallarini shu yerning o'zida ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Mana shunday ulug' vatanda yashash, mana shunday ulug' vatanga xizmat qilishdan ortiq baxt bormikin? Navoiy kometallurgiya kombinati yurtimiz iqtisodiyotida uzurni va salmog'i bilan alohida ajralib turadi. Jumladan kombinat respublikamiz sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishda 13%, davlat byudjetidagi ulushi 20%. 2021-yilda kombinat jahondagi oltin ishlab chiqaruvchi kompaniyalar reytingida 5-o'rinni egalladi. Shimoliy kom boshqarmasi 8000 nafardan ortiq ishchi xodim, shu jumladan 2000 nafarga yaqin yoshlar hamda 1100 nafardan ziyod xotin-qizlar mehnat qilayotgan boshqarma kombinatning yirik bo'linmalaridan biri bo'lib, uning bosh ofisi Navoiy shahridan qariyb 300 km olisda, Uchquduq tumanida joylashgan. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun ajratilgan avtobus yuzlab kilometr masofada harakatlanib, Uchquduq tumaniga kirib keldi. Bular jurnalistlar uchun Shimoliy kom boshqarmasi rahbariyati bilan muloqot tashkil etildi. Tadbirlar rejasi belgilab olingach, dastlabki manzil boshqarmaga qarashli sharqiy koni bo'ldi. Shimoliy kom boshqarmasiga qarashli sharqiy koni Mustaqil O'zbekiston dastlabki yillarda tashkil etilgan birinchi konlardan biri hisoblanadi. E'tiborlisi, bu yerda barcha texnikalar yangilangan bo'lib, ayni vaqtda yiliga 4 million tonnadan ziyod sulfitli mandan qazib olinmoqda. Bu yerda bundan tashqari 1200 nafardan ziyod xodim ishlaydi. 4893 gektarga ega bo'lgan maydonda 27 ta karyerda sulfit zaxiralarini qazib olish mo'ljallangan. Rossiyada ishlab chiqarilgan 2-10 Shomish hajmi 10 metr kubga teng bo'lgan ekskavatorlar, Yaponiyada ishlab chiqarilgan Hitachi EX 1200 shomish hajmi 5.9 metr kubga teng bo'lgan ekskavatorlar ishlatilmoqda. Shvetsiyada ishlab chiqarilgan FlexiRock Sandvik rusumli burg'ilash uskunalarimiz hozirgi kunda ishlab kelmoqda. Kunlik hajmi 105 ming metr kubdagi kon massasi hozirgi kunda bajarilib kelmoqda. Konchilik bo'limi rahbari Kazbek Abdurahmonovning aytishicha, ushbu kondan bir kunda 105 ming metr kubdagi kon massalari qazib olinadi. Bu jarayonda Shimoliy kon boshqarmasining barcha bo'limlari o'zaro zanjir kabi bog'langan va ish ana shu mezon asosida tashkil qilingan. Ko'kpatas konlarimiz 1991-yilda kon ishlari boshlangan, bugunga qadar 394 million kub metr kon massasi qazib chiqarilgan. Bundan tashqari asosiy mahsulotimiz bo'lgan oltin rudasi 90400 million tonna madan Gemizi 3 zavodiga yetkazib berilgan. Hozirgi kunda bizning konimizda 1146 ta ishchi xodim faoliyat olib boradi. Hozirgi kunda bizning konimizda 22 ta ekskavator kon ishlarida ishlatilyapti. Hozirgi kunda biz yillik reja asosida 27 ta karyerga ish olib borishni planlashtirganmiz. 2022-yilda shulardan 8 ta karyerga ishlar jadal olib borilyapti. Misol uchun avtomobil transporti boshqarmasida 200 dan ortiq har xil rusumli zamonaviy konchilik texnikalari va transport vositalari mavjud. 2020-yilda avtomobil transporti boshqarmasida faoliyat yuritayotgan kadrlar bilimini oshirish va qayta tayyorlashdan xizmat ko'rsatadigan o'quv dastgohi ham foydalanishga topshirildi. Shuningdek, boshqarmada Komatsu rusumli avtoag'dargich haydovchilarning malakasini oshirish uchun simulyator ishga tushirildi. Ushbu simulyatorda olib borilayotgan o'quv mashg'ulotlarda haydovchilar amaliy tajribasini oshirish bilan birga zamonaviy konchilik texnikasining imkoniyatlarini ham o'zlashtirmoqda.
Albatta konchilik sohasi og'ir mehnat talab qilish bilan birga og'ir masalali texnikalarda ishlash demakdir. Bunda texnika xavfsizligi masalasi muhim o'rin tutadi. Jurnalistlar uchun mutaxassislar ishtirokidagi uchrashuvda ishchilarning xavfsizlik qoidalariga amal qilishlari yuzasidan ma'lumot berildi. Kursimiz davomida bu yerda mehnat qilib, o'z kasbi ortidan hurmat-e'tibor topayotgan ko'plab xodimlar bilan suhbatda bo'ldik. Ulardan biri 15 yillik ish tajribasiga ega haydovchi Yoqub Gadoyevdir. 2007 yildan bo'lsa ishlayman, 15 yildan bo'lsan. O'zimni kasbimdan faxrlanaman. Yaxshi ko'raman kasbimni. Yerda ishlaganimdan faxrlanaman. Shuni kechirdan Xudoga shukr. Bala chaqamiz, oilamiz va vaqt bilamiz. Orzu qiladigan kasbimiz. O'rtacha maosh 9-10 million. Oylik maaşlarımız vaxtda beriladi, har oyda. Şu kasb ketidan shogirdlar chiqarganman. Ustozlarim bor. Texnikaga texnik xizmat ko'rsatish, qanday ishlash, qanday vrobkalarga borib to'kish, texnikani qanday haydash. Shularni o'rgatgan. Ulardan o'rganganlarimizni shogirdlarimizga o'rgatdik. 5-6 shogirdimiz bor. Texnikalarimiz zo'r, zamonaviy. Yozda salqin, konditsioneri bor. Qishda esa kechkilar bor. Yangi O'zbekiston rivojlanib borgan sari avtobazamizga ham yangiliklar bo'ldi, rivojlanish bo'ldi. Yaponiya, Amerika, Qo'shma Shtatlardan yangi texnikalar keldi. Bazamızda yangi boks qurdik. Oldinlari qishda, yozda dalada remont qilaydik. Hozir Xudoga shukr, boksda salqin, qishda issiq. 3-chi gidrometallurgiya zavodi mamlakatimiz mustaqilligining dastlabki yillarida foydalanishga topshirilgan sohadagi birinchi yirik sanoat korxonasidir. Bu yerda ishlab chiqarish jarayonlariga tatbiq etilayotgan yangi loyihalar samarasida tabiiy resurslardan to'liq foydalanishni ko'paytirish va ishlab chiqarish tannarxini pasaytirish hamda chiqindiga ketadigan oltin miqdorini 2 baravarga kamaytirish imkoni yaratildi. Bugungi kunda biologik oksidlash texnologiyasida ishlayotgan zavodlar o'rtasida bizning zavodimiz ishlab chiqarish quvvatlari bo'yicha eng gigant hisoblanadi. Qolaversa mana shu sulfidli madanlarni oltinda ajralib olinishi murakkab bo'lgan sulfidli madanlarni qayta ishlash jarayonida juda ham ko'plab ilmiy tadqiqot ishlari o'tkazildi zavodimizda. Oxirgi 10 yil davomida 155 ta ratsionalizatorlik taklifi kiritildi. Mana shu ratsionalizatorlik takliflaridan umumiy qiymati 81 milliard so'mlik iqtisodiy samara keltirdi zavodimizga. Qolaversa, mana shu izlanishlar natijasida sikllar aro flotatsiya jarayonlari yo'lga qo'yildi. Qolaversa, bugungi kunda yurtimizda birinchi bo'lib aktivlangan ko'mir ga o'tildi sarpson jarayonlarimiz. Zavodimiz juda ham yosh. Zavodimizda ishchi xodimlari ham asosan yoshlardan tashkil topgan. Zavodimizda 1775 ta ishchi xodim ishlaydi. Zavodimizdagi ishlayotgan ishchi xodimlarning o'rtacha yoshi 32 yosh tashkil qiladi. Umuman olganda bugungi kunda 3-chi gidrometallurgiya zavodida yiliga 8 million tonnadan ortiq ko'kpatas va daguston konlaridan qazib olingan oltin tarkibli madan qayta ishlanadi. 3-chi gidrometallurgiya zavodi ishga tushirilgan yilga nisbatan korxonaning madanni qayta ishlash bo'yicha yillik unumdorligi 6 barobar oshdi. Oltinni yarim tayyor holatda ishlab chiqarish 5 barobarga ko'paydi. Ta'kidlash kerakki, korxonada ishchi xodimlarning ratsionalizatorlik takliflarini ishlab chiqarish jarayonlariga tatbiq etish muhim o'rin egallaydi. Xususan 2021-2022 yillarda ishlab chiqarish jarayonlariga tatbiq etilgan 44 ta ratsionalizatorlik takliflarining iqtisodiy samarasi 34 milliard so'mni tashkil etdi. Zavod mutaxassislari va olimlar bilan hamkorlikda olib borilgan ilmiy tadqiqotlar natijasida respublikamiz konchilik va metallurgiya sanoati tarixida ilk marotaba kombinat mutaxassislari murakkab tarkibli, qayta ishlash qiyin bo'lgan madanlarni oltin ajratib olish yangi texnologiyasini yaratib, Birlashgan Millatlar Tashkiloti butun jahon intellektual mulk tashkilotining oltin medaliga sazovor bo'ldi. 2019 yilda bu yerda chiqindilarni qayta ishlashga mo'ljallangan filtrlash, quritish va kuydirish bo'yicha yangi yuqori texnologiyalarga asoslangan majmua ishga tushirildi. Mana oxirgi texnologiyamizda mana shu pirometallurgiya chiqindilarni yoqib, chiqarishdan oltinni chiqarib olish texnologiyasini joriy qilishdi. Eng oxirgi rusumdagi uskunalar qo'yildi desak juda to'g'ri bo'ladi.
samarası juda yukarı, gaz, tabii gazın sarfı juda ham pas. Hozir 5 oyda hisobiga oladigan bo'lsak, tabiiy gaz 12 million metr kub atrofida sarflanishi kerak edi. Hozir kunda 5 milliondan ziyodroq sarflandi. Energiya tejamkorligi juda ham yuqori texnologiya joriy qilingan. Biz yuqorida kasb ortidan hurmat qozonayotgan soha vakillari xususida alohida so'z yuritdik. Zero Navoiy kom-metallurgiya kombinatining asosiy boyligi sanalgan ishchi xodimlari mehnati natijasida korxona yuksalmoqda. Mehnat shuhrati ordeni, davlatimizning yuksak mukofoti, prezidentimizning e'tibori. Ana shu sharaf erkaklar bilan yelka-yelka turib, 50 tonnalik kranni boshqarayotgan mutaxassis Bashorat Tursunovga nasib etdi. 25 yildan beri ishlayman. Ishga kirish jarayonimda juda ham bir qiziqib, hali balandlikka kreslani egasi bo'laman deb kulib-kulib hammamiz dugonalarimiz bilan o'sha kasbga o'qiganmiz. O'ylamagandim-da, o'sha davlat mukofoti hurmatli prezidentimizning shunday nazariga tushishimni hech tasavvurimga sig'dira olmaganman. Qolaversa, biz hammamiz bir jamoa bo'lib ishlaganmiz-da o'sha yerda mehnat qilamiz. Biz issiqni issiq, sovuqni sovuq demasdan bo'rug'lash stanoklari, ekskavatorlar, yana roklar bilan shug'ullanamiz asosiy. Kabinada ishlayotgan paytimda, ish jarayonimda turli mashaqqatlar, xayolan o'tkazgan paytimda juda ham bir ta'sirlanaman. Nahotki deyman, osmon baland, yer juda ham bir yaqin ko'rinadi hamma narsa deyman-da. Ish jarayonim juda ham qiziqarli. Prestur davomida jurnalistlar 3-chi gidrometallurgiya zavodining boshqaruv pulti, kon mexanizmlari qurilmasini ta'mirlash sexi, elektr ta'minoti markazi, oshxona va sport zali kabi bo'linmalarda amalga oshirilayotgan yangilanish jarayonlari bilan tanishdilar. 2 kun davomida mana shu rudan qazib olish jarayoni bilan birgalikda toki o'sha oltinni quyish jarayonigacha bo'lgan har bir holatni biz o'zimiz bor ko'zimiz bilan ko'rdik. Bu har bir jurnalist uchun ham g'urur bag'ishlaydi. Men uchun eng diqqatimni tortgan narsa nima? Bu birinchi navbatda o'sha har bir jarayonda o'zimizni mahalliy kadrlar, yoshlar bevosita faoliyat olib boryapti. Ular bilan muloqot jarayonida shu narsani men his qildimki, har biri aytishimiz kerak bir zamon qahramonlari desak noto'g'ri bo'lmaydi. Yana bir narsani alohida bu yerda aytib o'tishimiz kerak, mahalliylashtirish jarayonlarini samarasi to'g'risida ham biz batafsil hozir ma'lumotga ega bo'ldik. Sulfidli madanlar, oksidli madanlardan oltin qazib olishdi. Farqlari to'g'risida ham bir ma'lumotlarga ega bo'ldik. 20 ga yaqin demak tahririyatlardan vakillar ishtirok etdi. Uchquduq haqida aytadigan bo'lsak, O'zbekiston konchilik sanoatining asosi bo'lgan hudud sanaladi. Chunki bilamiz, Navoiy kon-metallurgiya kombinati aynan mana shu hududdan faoliyatini boshlagan. Navoiy kon-metallurgiya kombinati va O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi yaqindan hamkorlik qilib kelyapti. Bir nechta mana shunday press-turlar, forumlar tashkil etildi. Bundan keyin ham mana shu narsalar davom etib boriladi va bu narsa bu jarayonlarda jurnalistlarimiz faol ishtirok etayotgani bu albatta o'zini kelajakda samarasini beradi va bermoqda. Bugungi kunda kom boshqarmamizda 20 dan ortiq bo'lim va bo'linmalar mavjud va bu bo'lim-bo'linmalarda 8 ming dan ortiq ishchi xodimlar o'z mehnat faoliyatlarini olib boradilar. Asosiy maqsadimiz tog' kon jinslarini qazib olish, qayta ishlash va burg'ulash, kovlash, yetkazib berish va qayta ishlashdan iborat. Mahalliylashtirish dasturi bizlarda juda keng rivojlangan. Bugungi kunda kon jihozlarini ta'mirlash sexlarimizda ba'zi bir uskunalarning detallarini shu yerning o'zida ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Bularning barchasining natijasi import qilinadigan mahsulotlarni kamaytirish, lokalizatsiya qilish va o'zimizda ishlab chiqarish. Ishlab chiqarish quvvatlarimiz 71 million tonnadan ortiq tog' jinsini tashkil qiladi va ishlab chiqarish zavodlarimizda 8 million tonnani bugungi kunda zarb etganmiz. Maqsadlarimiz 2022 yilda bu ko'rsatkichlarni yanada ortig'i bilan bajarish. O'zbekiston Davlat Geologiya Qo'mitasining taqdim qilgan ma'lumotlariga qaraganda Ko'kpatas oltin qazib olish maydonidan Dog'istov oltin qazib olish maydonlari o'rganilganda bugungi kunda 30 yildan ortiq zaxiramiz borligi ma'lum bo'ldi. Bu ish to'xtatilmaydi va
yalog qidiruv ishlari yana davom ettiriladi. Kunning ikkinchi yarmida Shimoliy kom boshqarmasi direktori, bo'lim rahbarlari, mehnat faxrlari va yoshlar ishtirokida matbuot anjumani tashkil etildi. Muloqotda korxonada erishilayotgan yutuqlar, ish xodimlari uchun yaratilgan imkoniyatlar, yoshlarning yutuqlari e'tirof etildi. Shu Ishqudoq shahri 58-yinchi yillarda barak tipida tashkil bo'lgan bo'lsa, mana bugungi kunda o'zlaringiz ko'rdingizlar, bu viloyatimizdagi eng chiroyli tuman markazlaridan biri hisoblanadi. Kombinatning mana shu cho'l zonalarida zavodlarning qurilishi bukul cho'l umriga yangi hayot berdi desak bo'ladi. Hozir qarab ko'ringiz, cho'l zonalarini, cho'l ovul mahallalarini ko'rib, o'sha 58-yinchi yillardagi bilan solishtirib ko'rsangiz, xuddi bir ertaga ko'rib o'tirgandek bo'lasiz. Chunki hamma sharoit yaratilgan. Mana siz ko'rib turgan qonchilar ishqatxonasi bu regionda yakkada yagona. Navoiy shahrlaridan kelib shorida dam oladigan odamlar ham bor. Chunki oxirgi mana meditsina yutuqlari bilan ta'minlangan asboblar bilan qishloq xo'jaligi bilan sanoatni birlashtirgan bitta bir tuman mana Ishqudoq tumani hisoblanadi. Mana hozir aytdingiz, xalqning sharoiti boshqa joyga bilan solishtirganda kim oldi? Chunki hamma sharoit yaratilgan. Mana keyingi bizning maqsadimiz keyingi avlodni vatanni sevishga, vatan sevis duhida o'tgan ota-bobosini qadrlash ruhida tarbiyalashga ishora beramiz. Buni yana davom etamiz. Chunki bunga hamma imkoniyatlar yaratilgan. Men sportni dzyudo, milliy kurash va sambo turlaridan shug'ullanib kelaman. O'sha 12 karra O'zbekiston chempioni, 3 karra Osiyo va 1 marta jahon chempionida 2-chi o'rinni egallaganman. Bularning barchasini zamirida o'sha Shimoliy kom boshqarmasini biz yoshlarga berilayotgan imkoniyatlari desam adashmayman. Chunki Shimoliy kom boshqarmasi har bir sportchi uchun mablag'larni ajratib, bizga hamma shart-sharoitlarni yaratib bergan. 2017 yilda Zulfiya nomidagi davlat mukofotini ham shaxsan yurtboshimiz qo'lidan olganman. Bu nafaqat men uchun, balki o'sha Shimoliy kom boshqarmasini yutug'i sen ham adashmagan bo'laman. Keyingi 5 yillik davomida kinograf zangirashdi. Mana kamaz rusumli, kat rusumli 90 tonna avtosamosvallar keldi. Kayerlarga yangi ekskavatorlar kelgan. Ishchilarimizga hamma sharoitlar bor. 86 yil kelganman. Shundan beri men ishlayman. 37 yildan beri faxrlanamiz. 3 ta farzandim bor. Mashallah voyaga yetkazib, o'qitib, uylantirib, yosh kunda xizmat qilyapmiz. Yaxshidan mehnatga hamdam deydilar. Uchquduqda aholining ishdan so'ng maroqli dam olishiga ko'maklashish maqsadida Orzu istirohat bog'i hamda Oltinkul dam olish maskani faoliyat ko'rsatadi. Ayniqsa kech tushib atrofiga qorong'i o'ralagach, tuman markazi go'yo kunduzdagi kabi yorishib, kun bo'yi kon yumushlari o'z tashvishlari bilan band bo'lgan yurtdoshlarimiz hordiq olish maqsadida farzandlari qurshovida sayrga chiqadilar. Qayerdandir barchamiz uchun tanish bo'lgan o'sha qo'shiq quloqimizga chalinadi. Uchquduq trikolotsa Zashidi, zashidi, nazar sonsa Ti bu sini sasitini kub uçkudu Mana shunday ulug' bor, quvonchli kunlar har bir insonga kuylashga zavq beradi, ilhom beradi. Men hozir 39 yoshda bo'lsam, Shimoliy kom boshqarmasida meni ochilmagan qirralarim, iste'dodlarim namoyon bo'ldi. Mana shu maskanda men maqola yozish san'ati, so'zga muhabbat kabi san'atni tushundim. Go'zal O'zbekistonimdek muqaddas vatanni hech qayerdan topa olmasam kerak. Hattoki shu yerda birga ishlayotgan hamkasb, birga mehnat qilayotgan boshqa millatdagi xodimlarimiz ham O'zbekistondan ketishni tasavvurlarga sig'dirish olmaydi. Hayotiy tajriba ko'rgan bir ayol sifatida, shu bilan birga Shimoliy kom boshqarmasining xodima sifatida bugungi kunda menga berilgan ne'matlardan minnatdorman. Mana shunday ulug' vatanda yashash, mana shunday ulug' vatanga xizmat qilishdan ortiq baxt bormikin? Bir so'z bilan aytganda turli millat vakillaridan tarkib topgan 40 ming so'mli aholi istiqomat qilayotgan olis Uchquduqda konchilik sohasida mehnat ortidan izoz topayotgan g'ayrat shijoatli insonlar bugungi kun qahramonlari juda ko'p. Shu sababli Qizilqumning bir bo'lagi bo'lgan Uchquduq tumani yanada obod va ko'rkam manzilga aylanib bormoqda.